Bugun oyijon retseptlarda armyancha taom tayyorlaymiz. Guruch, терка dan chiqqan pomidor, piyoz, kinza, farsh, universal приправа. Yaxshilab aralashtiramiz. Bitta sirni aytmay ketdim-u. Oyijon har doim sariyog' qo'shib yuboradi. Tuxumli блинчик retseptlarini bundan oldingi videolarda rosa ko'p ko'rsatib berganman. Shunday tuxumni chaqasiz, oddiy блинчик deb pishirib olasiz. Baqlajonni o'rtasidan bo'lasiz. Pomidorni boshini olib tashlaysiz. Xullas, hammasini ichiga начинка ni xuddi videoda ko'rsatilgandek solib chiqamiz. Toki esdan chiqmasin, faqat ingichka-ingichka qilib o'raymiz. Qizib turgan yog'da kartoshkani jazillatib qovurib, yog'dan olib olamiz. Yog'imizni ham sal kamaytirib, подливка siga o'tamiz. Piyozni jazillatib qovurasiz. Qizil tomat, sabzi. Ta'bga ko'ra томатный сок yoki suv qo'shib yuborasiz. Ishoning, bu hayotingizdagi eng сочный chiqadigan assorti bo'ladi. Yarim soatda ovqatimiz tayyor. Voy voy voy, bu o'choqda ovqat qilguncha shunaqangi isib ketdim. Bifreshni olmaligi bilan hamma ishim maroqli o'tadi-ya. Sizgachi? Sizga qaysi ta'm ko'proq yoqadi? Voy voy, ishtahalarim ochilib ketdi. Hozir o'zida yurakchani bosib, yaqinlarga videoni jo'natib qo'yinglar. Bilasizlar-yu, ko'nglim ko'tariladi. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas, olinglar. Bifresh bilan bo'lsa har bir taomimiz yana ham mazaliroq, yoqimli ishtaha.